Qolaversa, saltanatimiz eshiklaridan, saltanatimiz darvozasidan qadam ranjida aylashingiz bilan, mana shunday chiroyli, go'rkam, ayra dizayner yigit-qizlari, Elmurod akamiz boshligidagi yigit-qizlarga, tezkor foto studiyasi qizlariga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qolaversa sizlar har bitta insoni uyida yaxshi kuni boshlar ekani, mana shu yaxshi kunni butun umrlik video tasvirga muhrlab borish uchun albatta eng go'zal, eng yaxshi video tasvirchi yigitlarni albatta xizmatga chaqiradi. Azizlar, bugun siz bizga beminnat, beg'araz xizmat qilayotgani, bugun albatta bugungi kunimizda tarixiy lahzalarni butun umrlik video tasvirga muhrlab borayotgan eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh, tumanimizda yagona studiya, nafaqat tumanimizda, respublikamizda, viloyatimizda, ijtimoiy tarmoqlarda ham o'zining muxlislariga ega ijodkor. Bugun Arturbek video studiyasi yigitlari siz bizga xizmatdalari. Azizlar, barcha barchangizga yana bir bor yaxshi kunlar.